Bugungi Qashqadaryo viloyat sudi jinoyat sudlov hay'ati binosida bo'lib o'tayotgan ochiq sud majlisi 2021 yil avgust oyida marhum sport ustasi Elbek Rahimovning bir guruh shaxslar tomonidan qasddan o'ldirib ketilishi bilan va boshqa jinoiy holatlar bilan bog'liq bo'lgan sud ishi ko'rib o'tilmoqda. Aynan mana shu sud ishida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksini bir qator moddalarda ko'rsatilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybdor deb topilgan shaxslarga nisbatan sud ishi ko'rib o'tilmoqda. Men shu o'rinda hurmatli ommaviy axborot vositalari vakillaridan iltimos qilgan bo'lardim. Sud jarayoni yakuniga yetib, sudning qarori qonun kuchga kirmaguncha muayyan bir xulosa qilmasliklari va qolaversa shaxslar bilan bog'liq bo'lgan ma'lumotlarni ochiqlamasligini so'ragan bo'ladik. Sababi bu holat aybsizlik prezumpsiyasini prinsiplariga qarshi bo'lgan bo'ladi. Shu maqsadda ommaviy axborot vositalaridan toki sud qarori qonun kuchga kirmaguncha muayyan bir xulosa qilmasliklarini so'ragan bo'ladik. Assalomu alaykum, hurmatli shovshu o'z kanali obunachilari. 2021 yilning avgust oyida marhum sport ustasi Elbek Rahimovning bir guruh shaxslar tomonidan qasddan urib o'ldirilishi va boshqa holatlar bo'yicha bir guruh shaxslarga nisbatan qo'zg'atilgan jinoyat ishi yuzasidan ochiq sud majlisi bo'lib o'tmoqda. Sudda ommaviy axborot vositalariga jarayonni tasvirga olishga ruxsat berildi, ammo taraflarning ko'rsatmalarini sud hukmi e'lon qilingunga qadar ommaviy axborot vositalarida yoritishga ruxsat berilmadi. Tergov davomida aniqlanishicha bir jinoyat boshqa jinoyatlarni yuzaga chiqargan. Eng qizig'i mansabdor shaxslarning ham harakatiga sudda baho beriladi. Sudga Qashqadaryo viloyat sudining jinoyat sudlov hay'ati sudyasi Fozil Yusupov raislik qilmoqda. Elbek Rahimovning o'limidan tashqari bir guruh shaxslarning boshqa jinoyatlar sodir etganligi, qolaversa shu ishga aloqador boshqa shaxslarga nisbatan ayblov e'lon qilinib, jami 26 nafar shaxsga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilib, sudga yuborilganligi bois ushbu shaxslarning ishi sudda ko'rilmoqda. Hali sud davom etmoqda. Shu sabab sudlanuvchilarning shaxsini ochiqlab bo'lmaydi. Shu ish doirasida pora olish, pora berish va jinoyatni hisobga olishdan qasddan yashirish, dalillarni soxtalashtirish kabi holatlar tergov jarayonida aniqlangan. Dastlabki tergov jarayonlari yakuniga yetgan bo'lsa-da, oldinda sud tergov jarayonlari bor hali. Sudlanuvchilar jinoyat kodeksining bir qancha moddalarida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda ayblanmoqda. Jumladan jinoyat kodeksining 97, 104, 105, 109, 127, 137, 169, 210, 230, 238, 277 moddalar bilan ayblanmoqda. Aybsizlik prezumpsiyasi prinsiplaridan kelib chiqib, sudlanuvchilarning shaxsini ochiqlolmaymiz. Tergov organi tomonidan ayblanib, sudga yuborilgan.